Bir neçe gün huzurumga bir yaxshi insanlar gelişti. Ular bir savol sorab gelişti. Her bir Müslüman kişisi sorashi lazım bo'lgan kayfiyatda. Tadbirkor insanlar. Xalqning luqmasiga halol bir narsa yetkazish orqali tadbirkorlik qilishyapti. Ular juda katta bir joyda quyon yetishtirish fabrika zavodlarini ochishdi. Maqsadlari umumiy chorvachilik. Chorva hayvonlari. Shuning orasida quyoni ham bor. Xalqqa eng sifatli va eng muhimi halol go'sht yetkazib berish. Balkim o'sha go'sht mahsulotlarini eksport ham qilish niyatlarida katta bir ishga qo'l uribdilar. Alloh barakalarini bersin, men ularni reklama qilmoqchi emasman. Lekin haqqini yaxshilab berishsa, reklama ham qilib beraveramiz. Meni masalan aytayotgan masalan xursand bo'lganim bu kishilar kelib halal harom masalasini so'rashyapti. Aytishyaptiki, biz o'zimiz ham hadislarni topib aytyapmiz dedi. Lekin sizlar aytganlaringiz bari boshqacha deyapti. To'g'ri. Ahli ilmlar aytganlari boshqacha bo'ladi. Ham asosli bo'ladi. Hamma u hadis aytaversa biz qayoqqa boramiz keyin? O'shuning uchun keling hadis aytish, fatvo berishlarni egalariga qo'yib beraylik. Ularning savollari quyon go'shti o'zi halolmi, harommi? Men savol berdim ularga, qanday so'yapsizlar? Juda ham chiroyli javob qilishdi. So'yish faqat qo'lda bo'ladi. Bir 8 ta qassob turadi, bismillah Allohu akbar deb pichoq tortib beraveradi. Qolganini avtomat tozalaydi. Texnologiyasi bor aka shunaqa. Va behisob quyon go'shtini yetishtirib berishga tayyor. Ularni ertaga inshaalloh go'sht zakazlari bo'lishi mumkin. Bo'lsin ilohim, barakasini bersin. Men xursand bo'ldimki, ko'proq bugun dunyoda mana shu so'yish ishlarida so'yishni apparatga qo'yib berayotganlar ham bor. Hatto pichoqga bismillah Allohu akbar deb yozib qo'yib so'yayotganlar ham bor. U o'tmaydi ular. Eng to'g'ri yo'l shu. Pichoqni tortishda egasi bismillahni aytib tortaversin, bismillah Allohu akbarni aytib. Eng haloli shu. Quyon go'shti haqida so'rashgan uchun men ba'zi bir masalalarni yig'dim va qisqa sizlarga testda shu masalani aytib beraman. Bu hammamizga qiziq albatta. Chunki qo'y, echki, ho'kiz go'shtlarda muammo yo'q. Biz otni ham yeyapmiz kerak bo'lsa. Ot go'shtini ham yeyapmiz. Quyon go'shti nima u? Halol deb eshitganimiz bor, lekin qanday halol? Va bu quyon go'shtining hukmi qanday savod bo'lgan? Keling shular haqida ba'zi ulamolarimizning fatvolarini aytib o'taylik. Quyonni arnab deyishadi arablar. Al-arnabu, al-aranibu ko'pchiligi. Al-arnabu min al-hayvonat allati yajuzu akluha. Quyon go'shti yeyilishi joiz bo'lgan hayvonlardandir. Bunga dalil Imom al-Buxoriy va Imom Muslimlar rivoyat qilgan hadis sharif Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan bu muttafaqun alayhi hadislardan rivoyat qilishadi. Anas aytayaptilar: "Xo'p, biz bolalar bilan quvib bir quyonni tutib oldik. U mahalda, demak, Madinada va uning atrofida quyonlar yugurib yurishar ekanda, yovvoyi quyonlar. Bir quyonni tutib oldik. O'g'ay otam Abu Talhaga olib berdim. Abu Talha quyonni so'ydilar va uning ikki sonini va biqinidan bir qismini menga berdilarki, Rasulullohga eltib ber dedilar. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga obordim, faqobilahu. Payg'ambar alayhisalom uni qabul qilib oldilar" degan. Sahih Buxoriyning tahqiqlarida uni yedilar degan jumlasi ham qo'shimcha qilingan. O'sha quyon go'shtidan Payg'ambar alayhisalom tanovul qildilar dedi. Imom Navaviy rahimahulloh Sahih Muslimning sharhida aytadilarki, "Wa aklul arnabi halalun 'inda Malik va Abi Hanifa va Ash-Shafi'iy va Ahmad va ulama kaffa." Quyon go'shtini yeyish to'rtta mazhab bo'yicha ham, Malikiy, Hanbali, Shofi'iy va Hanafi mazhabi bo'yicha ham va jami'i ulamolarning nazdida haloldir. Haloldir deyaptilar. Xo'p, va bunga bir qancha yana dalillarni keltirganlar. Umuman quyon go'shtini zikr qilganda qanday dalil qilinadi, shuni usulni o'rgatmoqchiman sizlarga. Xo'p, quyon go'shti haqida savol tushdi. Buni go'shti avval nima deyapti? Muboh deyildi. Quyon go'shti muboh deyilyapti.
O'zi shu muboh qoidasi bo'yicha masala keladi. Al-amru fil umur al-ibaha. O'zi hamma ishlar aslida muboh bo'ladi. Muboh bo'ladi. Halol qilingan, ruxsat berilgan. Va nafi yahtaju ila isbot. Agar uni harom demoqchi bo'lsa, unga dalil keltiriladi. Qur'on va sunnat harom qilgan narsalarni harom deb bilamiz. Narsalar aslida mubohdir. Harom bo'lgan narsalarni esa Qur'on va sunnat uning haromligini tushirgan bo'ladi. Shundan kelib chiqib aytayaptilarki, quyon go'shti o'zi go'shti yiladigan halol hayvonlardandir. Sababi u yirtqich emas. Sababi uning yirtqichday oziq tishi bilan oziqlanmaydi faqat. Uning yirtqich tirnoqlari ham yo'q. Kiyikka, g'azal deydi. O'sha jayronga o'xshagan bir hayvon deydi. Uning yeydigan narsalari ko'katlar, poliz mevalarini iste'mol qiladi deydi. To'rtta mazhabda ham ulamolarning ijmosidan halol deydi. Dalil qanday? Birinchisi, Alloh taolo Qur'oni Karimda va yuhillu lahumut tayyibat payg'ambar alayhisolamni sifat qilib keltirib, u zot pokiza, Alloh taolo pokiza narsalarni rizq qilib berganlar bergandir deyapti. Quyon turishlar hamma narsa, yeyishi ham, o'zi ham hammasi pokiza narsa deyapti. Bundan qanday dalil olinadi bu oyatdan esa? Mana hozirgi gap, quyon o'zida ham, yemishda ham pokiza jonivordir. Yana Alloh taolo aytayaptiki, "Va qad fassalalakum ma harrama alaykum." Alloh taolo sizlarga harom narsalarni alohida ajratib keltirib qo'ydi deyapti. Quyonni na Qur'on oyatlari, na hadislarda alohida harom deyilmagan. Balkim u mubohligi zikr qilinadi. Xo'p. Bu yerda hadislar ham keltirilibdi. Anasdan yana bir rivoyat bor. Biz Marruz-Zahron degan joyda, joy nomi Makka bilan Madina orasida bolalar bilan o'ynashib yurib, bir quyonni izdan quvishdik. Hamma charchab qoldi. Men poylab turdim, chaqqon vaqtim edi va uni tutib oldim. Abu Talhaga olib keldim. Abu Talha o'g'il otalari qayroq tosh bilan, tig'i bor tosh bilan uni so'ydi va uning ikki sonini Rasulullohga eltib ber dedilar. Men esa oborib berdim. Faqabilahu va akala minhu. Qabul qildilar va undan yedilar deyiladi. Bu hadis dalolat qiladiki, demak quyon hali ovlanadigan halol jonivorlardandir. Muhammad ibn Safvon dan keltirilyapti. Safvon ibn Muhammad radhiyallohu anhu aytadilar. Men ikkita quyonni ovlab oldim. O'q bilan ikki quyonni ovlab oldim. Va Rasul alayhisolamdan uni so'radim. Uni yeyishimga amr qildilar deyiladi. Uchinchidan buni ham aytib o'tdik, aslida quyon yirtqich hayvon emas. U oziq tishlar bilan kun kechirmaydi. Xo'p, o'limtik yemaydi. Kiyikka o'xshash bir jonivor hamda o'sha poliz mevalardan iste'mol qiladi. Uni yeyishning hech qanday zarari yo'qdir degan. Mana shu narsalar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam quyon go'shtini qabul qilib olganlari, sahobalar u zotning huzurida quyon go'shtini yeganlari, payg'ambar alayhisolamning o'zlari ham uni iste'mol qilganlari quyon go'shtining bil ittifoq halol ekanligiga yetarlik bas dalildir. Boshqa jonivorlar ham, boshqa go'shtlar ham mana shunday qoidaga solinadi demoqchiman birodarlar. Eng muhimi, alhamdulillah, tadbirkorlarimiz halol va haromni farqlab, halolning ketidan tushishlari, xalqning luqmasiga mas'uliyatlik bo'lishlari inshaalloh bu bizning muvaffaqiyatimiz.